Assalomu alaykum. Smart IT Python dasturlash kursi, demak, buning ikkinchi qismi. Oldingi qismda sizlar bilan bool toifasi haqida, ya'ni true false qiymatlar haqida faqat ikkita qiymatga ega true false degandik va bool funksiyasi haqida, and or notlar haqida o'tgan edik va mana bu rostlik jadvalini ham tushuntirib o'tdim, ya'ni rostga rost ko'paytirilsa nima bo'lar ekan, rost bo'ladi. Ya'ni and deganimiz A ham B ham yoki yoni 3 ta 4 ta qo'shsak hammasi to'g'ri bo'lgan jihatda true bo'lganda true qiymat qaytaradi, aks holda xohlagan bittasi false bo'lsa nima qaytaradi? False qiymat qaytaradi. Or bo'lsa uning teskarisi, ya'ni xohlagan bittasi true bo'lsa true qaytaradi, hammasi false bo'lsa false qaytaradi. Not bo'lsa inkor, true ni false qiladi, false ni true qiladi. Vaqtda to'xtalib o'tdik. Endi sizlar bilan bugun katta, kichik, tengmi, katta kichikmi, kichik tengmi yoki teng emasmi degan belgilar haqida o'tamiz. Endi e'tibor beringlar, bu teng degan belgimiz, tengmi degan belgimiz bu o'zlashtirish operatori emas. Bu bitta tenglik dasturlash tillarida nima edi? Bu o'zlashtirish, ya'ni mana bu 5 bu yoqqa A desak, 5 ni A ga o'zlashtirardi. Bu A 5 ga teng degan emas. Bu A'ni 5 ga o'zlashtirardi. Yo, 5 ni A ga o'zlashtirardi va A'ning qiymati 5 ga teng bo'lib qolardi. Endi qaranglar. Endi teng desak bo'ladi. A barobar 5 deganimiz A 5 ga teng deb aytilsa da bo'ladi, lekin bu o'zlashtirish operator deb aytilgan. Endi bu ikkita teng kelsa bizlarda bu tengmi deydi. Ya'ni ikkalasini solishtiradi. Masalan, mamjaga 6, mamjaga 7 desam, 6 7 ga tengmi degan solishtiradi. Tengmi bular? Teng emas. Ya'ni 6 7 ga tengmi? Agar bitta bo'lsa, 6 barobar 7 degani bu boshqa narsa o'zlashtirish. Ikkinchidan 6 ga 7 ni o'zlashtirib bo'lmaydi. Bu bo'lsa 6 7 ga tengmi degan ma'noni anglatadi. Yoki mamjaga o'zgarish yozsam, A desam, A 7 ga tengmi degan ma'noni anglatadi. Ya'ni A 7 ga teng bo'lsa true, teng bo'lmasa false javob qaytaradi. Tushundingizlar, bu tengmi degan belgi, bu teng emasmi degan. Endi qaranglar, bu 6 ta belgidan har doim true yoki false degan javob qaytadi. Shunga qarab misol ishlaymiz. Masalan, A'miz masalan 10, bu yog'i 7 bo'lsa, bundan qanaqa javob qaytadi? 10 7 dan katta, demak, bu to'g'ri. To'g'ri bo'lgan uchun true javob qaytadi. Mamjaga 5, bunga 7, 6 desam, mana 5 6 dan kichik. Demak, bundan qanaqa bu amalimiz to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa true javob qaytaradi. Endi 5 bu yoqda ham 5 deyma. 5 5 ga tengmi? Demak, nima deydi? True deydi. Teng bo'lmasa false deydi, ya'ni true. Qarayla, mamjada 7 7 deymiz. 7 7 dan katta yoki tengmi? To'g'rimi bu? To'g'ri bo'lsa true javob qaytaradi. Ham 7 bunga 0 deymiz. 7 0 dan kichik yoki tengmi? Shu amal to'g'rimi? To'g'ri emas. To'g'ri emas bo'lgani uchun false javob qaytaradi. Endi qarayman, mamjada 9 8 mamjada 9 deyman. 8 9 ga teng emasmi deyapti. Ya'ni 8 9 ga teng emas-ku, to'g'rimi? To'g'ri bo'lgani uchun bundan true degan javob qaytadi. Ya'ni bu amallar bilan bizlar birgalikda misol ishlaymiz. Mana endi bu kodni emas, ko'rsatamiz deganmiz. Mana qaranglar. Print 5 katta 6. Qanaqa javob chiqadi? False chiqadi albatta. Mana false, ya'ni 5 6 dan katta emas. Endi qaranglar, yana yozib ko'rsataman. Print 5 teng teng 8. Bundan qanday javob chiqadi? Albatta yana false. Ya'ni 5 8 ga teng emas-ku. Print 5 teng emas 7 deymiz. Qanaqa javob chiqadi? Ya'ni 5 7 ga teng emas, demak, bundan true javob chiqadi. Xullas, shu belgilardan faqat true yoki false degan javoblar qaytadi. Buni esdan chiqarmanglar. Endi shularga bog'liq azgina, shu bool mavzusiga bog'liq azgina misol ishlaymiz. Endi qanday misol? Qaranglar. Mana bunaqa tenglama berilgan. AX kvadrat plus BX plus C barobar 0 degan. Bizlar A ni, B ni, C ni kiritamiz. Mana buni kommentariya qilib qo'yay. Shundan A, B, C ni kiritamiz. Barobar int input A, ya'ni A, B, C ni kiritib olamiz. Endi bu tenglama yechimga egami, egamasmi degan savolga javob topamiz.
Yani abasını kırkamızdan gelin şu tinglamamız yeçimge egem egemez mi degen cevap topamız. Bunu kanday topamız? Kvadrat tinglamada bilasizler. Diskriminant degen düşünce var. Eğer diskriminantı 0'dan katta yok iteyim bosa nima yedi bizlerde? Cevap. Cevap yani tinglama yeçimge ege. Eğer 0'ge teyin bosa diskriminantın bitti yeçim. 0'dan katta bosa ikte yeçim. 0'dan küçük bosa nima yedi? Yeçimge ege egem egem emez. Yedi doğru mu? Şundan faydalanamız demek. Abasını kırk olamız bizler. Şuna kim sol işleyim sözü. Bana. Buna B deyimiz. S deyimiz. Buna B deyimiz. Azıma hatalık etti bu yada. Ama amca etti buna. Şimdi diskriminantını toparımız. Kanakaydı. B kopaytırı B. Ayırma. 4 kopaytırı A. Kopaytırı S idi. Uzunman 4 mas. Shift basılıp getirdim bana. Yani diskriminantı topu aldık. Print deyimiz. Yani bunga bul deb yozib o'tirish shart emas. 0dan mana ya'ni diskriminant 0dan katta yoki tengmi? Bizlarga aytyapti, yechim bormi yo'qmi deyapti. Agar bu diskriminant 0dan katta yoki 0ga teng bo'lsa bizlarda yoki bitta yechim yoki ikkita yechim bo'lardi. Agar 0dan kichik bo'lsa albatta bizlarda nima yo'q? Yechim yo'q. Shuni yodga olishimiz kerak. Endi qaranglar, bundan tashqari bu sal murakkabroq bo'lishi mumkin. Diskriminant 0dan nima kichik bu yani tengsizliklerde, eğer tengsiz, ağzı kimde çalıp olmasın da belki yapalım. Ama tengsizlik olsa, diskriminantı 0'dan küçük, 0'dan küçük olsa, çeksiz kopya geçeyim degen cevaplar yan var. Şimdi bu kvadrat tenglama, şunu üstten çıkarmayla. Bana maslan, 1, 5, 6 desek, albatta geçimge ege, minus 2, minus 3 degen geçimge ege bu. Kvadrat tenglama, yani karayla bana. Diskriminant 0'dan, maslan toplam. Onunca A cüda katta buluşka, A'nı 100 deyimiz, bana 2 deyimiz, bana 4 bo'ldi hozir. B'miz 4 bo'ldi. Ayirma 2 simiz 2 desak, mana false, ya'ni diskriminant 0dan kichik, bu degani yechimga ega emas degani. Endi yana bitta misol ishlab ko'rsataman. Shu bilan sinf uchun ishlaysiz va igovaysman bajarasizlar. Endi qaranglar. Kelinglar bitta misol ishlaymiz. 3 xonali son berilgan, ya'ni 120, 132 yoki 400 bunaqa misol ishladik oldin. Bütün sonlar bölümüde şunaqa sonlar berilgan. Şu sonlar içide yani 959 birinci sonu bilen ahirge sonu bir-birge teng mi degan. Agar teng bolsa true çıkarsın, teng emas bolsa false çıkarsın. Şunaqa misol işlemiz. Int input input a print. Hozir printga bola bormi? Bormi? Birinchi yuzlik deb maydalab topamiz kelinglar. Ya'ni ani 100 man 100 ni topishni nima qilardik? To'g'ri aytdingizlar, malatchi o'rganibsizlar. 100 qilamiz. Birligini topish uchun ani unga qoldiqlab olamiz. Ya'ni bu shunda bu chiqadi. Endi nima qilamiz bizlar? Print deymiz. Bir-biriga teng bo'lsa true bo'lsin, ya'ni yuzlik bilan teng-teng birlik deymiz. Ya'ni mana bu yuzligimiz bu son birligimiz bu son. İkkalasi bir-biriga tengmi? Mana solishtiramiz. Mana tengmi deb. F5 ni bossak, masalan necha deymiz? 557.8 ana. Ya'ni 5 bilan 8 bir-biriga teng emas. Yana F5 ni bosamiz. Mana 959 ko'ramiz mana true. Ko'rdingizlar? Demak, hozir bir ikkita sinfchi beriladi. Shu sinfchilarni ishlaysizlar va undan keyin egovaysman olib, bu mavzuni chuqurroq o'rganib olasizlar degan umiddaman.